Assalomu alaykum, ro'zadorlar, kuch quvvat tilayman. Hammangga ro'za Ramazon bilan tabriklayman yana bir bor. Oqshom Toshkentda avariya bo'lganini ko'rib, shu daraja mazam qochib, uxlab bilmadim. Shu daraja hozir uxlasim kelib turibdi, uxlab bilmay chiqdim. Sababi militsiya bo'lsin, rahbarlarimiz bo'lsin, ГАИ bo'lsin, hammamizni uyimizda ota onamiz kutib o'tiribdida, bolalarimiz kutib o'tiribdida. Hozir birovni bolasini bog'irdi yoqmaydi, bilasizlar. Lekin uch bolasi yetim qolib ketdi, 1,5 yashar ekan oxirgi bolasi. Videosini до конца ko'rdim, janozasida paradlar o'tirildi. Shu daraja yuraklarim bijirdab ketdi. To'g'ri, o'zlarimiz ham ГАИ larni yomon ko'rib turamiz. To'g'ri, shtraf uradi, mashina olib borib qamaydi. Zalok shu yurtda yashab turibmiz, to'lab chiqaraveramiz, gap yo'q. Lekin bir vaz bordan, ish ГАИ lar bo'lmasa bormi? Ish vaziyat kunda 20 marta bo'ladi. 20 marta, 10 marta bo'laveradi, bo'laveradi. Ana Gullenskda yo'lning ustida o'ylab boku, shu darvozalardan har kun bir mashina kirib ketadi. Men to'g'risi ГАИ larga paxta qo'yib turganim yo'q. Misol men ham ГАИ larni dimam yaxshi ko'rib yotibman, lekin iberin men vijdonimdan so'ylab turibman. Sababi shu ГАИ lar bo'lmasa tartib saqlanmaydi. Bular ham shu azon bilan ya развод mi, nava yengilashadilar-ku. Нажим berib, bordan fuqarolarni olib borib qama deb tashlamaydi. Dokumenting joyida bo'lsa, asta haydasang, sana hech kim demaydi. Ina men misol 60 haydayman mashinani. 60 haydayman. Misol to'g'ri shtraf keladi полоса bosdim deb, lekin dim ГАИ larni aytishga deyik, yala bo'ylama plyonkalarni urib tashlaman. Просто bu gapni so'ylasim keldi. To'g'ri, men hech kim emasman bu gapni so'ylab. Просто ichim yondi, ichim, yuragim yondi, uxlab bilmadim. Bola bechora uch bolasi qaytib ketdi. To'g'ri, o bola voyaga yetmagan, qamalmashi mumkin. Может, qamalishi mumkin. Buni Alloh biladi. Lekin bir narsadan bola o'lib turibdi. Hammamizni ishi militsiya xodimi bo'lsin, 02 xodimi bo'lsin, shu ГАИ xodimi bo'lsin, uyimizda ota onamiz kutadigan ishdan kelgandan keyin. Shu daraja yomon bo'ldim man. Bundan keyin aytdim, ГАИ lar bilan yaxshi so'zlashaman, o'zimni o'zim yaxshi gaplashaman, yaxshi muomala etaman dedim. Sababi tartibimizni saqlab turibdi shular dedim. Shular bo'lmasa mashina ustilar dedilar, ishonasizlarmi, ustilaringiz dedilar. O'tirib o'ylandim man, keyin aytdim, qarang, oqshom shu daraja больница da yugurishib turibdi ГАИ lar, shu daraja janozasida paradlarda yugurishib turibdi ГАИ lar. Man aytibman, hammamiz odammiz. Pensiyaga chiqqandan keyin ular ham forma yechgandan keyin bizlar bilan choy ichib o'tiradigan odamlar. Shuning uchun man aytchagim, yo'l harakat qoidalaridan bo'ysunganimiz ma'qul. Nima deydi, mashinani shu daraja haydash kerak, to'xtatib biladigan darajada haydash kerak, mashinani bosavermash kerakda. Endi bu narsani chiqib so'zlasha, o'zi man hech kim emasman, yo bir yurist emasman, yo bir intervyu emasman, jurnalist emasman, lekin joy daraja so'zlasam ham so'zlasim keldi. Shu ГАИ larni boridan shukur etamiz ekanman. Sababi milliy hodisa kunda 20 marta bo'ladi ekan. Oqshom o'yladim, ГАИ lar yo'q bo'lsa nechga bo'ladi dedim, o'zimga o'zim savol berdim. ГАИ lar yo'q bo'lsa uyinggacha zilla kirib ketadi ishni piyon bo'lib ishni aytingizlar. Sababi ГАИ lar bo'lsa tartib saqlanadi, yurtimiz tinch bo'ladi. Endi hozir qo'riqlash xizmatlari qo'yildi, tunda bir knopka bosganda hop, shu daraja keladi ekanlar. Man вообще hayron qoldim, shu daraja tizim aytilgan. Man ish qilib bundan keyin aytdim, hech kim bilan aytishim ham, hech kim bilan netinman ham. Sababi hammamiz odammizdan. Oqshom ota onasi yig'lab turibdi, shu daraja yuragim ezildi. Uch bolasi ham qolib ketdi bechorani, joylari jannat bo'lsin, duo qilib qo'yasizlar. Odamlar ro'za Ramazonda yaxshi kunda iloji bo'lsa права siz bolalar mashina bermanglar. Oqshom hamma uch o'tirib, uch bola bilan o'tirib so'zladim, ko'rdingizlar meni vaziyatimni dedim, shunday bola bo'lmanglar dedim. Akasi zo'r biznesmen deb ko'rinib turibdi, bir блатной odam ekan, lekin kim bo'lgan taqdirimdan aytib turibdiku o'zi, man dargoh stolidan bolam uchun gap o'tiribman deb ko'rinib turibdi. Shuhrat medali sohibi ekan akasi, aqlli odam ekan, zurang ro'ydan ham ko'rinib turibdi, блатной, симпатичный odam ekan, lekin bir bolasi uchun borib shu yerda o'tiribdi. Shuning uchun iloji boricha bolalarimizga, права siz bolalarimizga mashina bermanglar. Endi man aql berib turganim yo'q, просто o'zim ham so'zlasim keldi yuragimdan. Bizlar ham odammiz-ku, vijdonlimizku. Ro'za namoz o'tirib emas, sog' salomat bo'lasizlar, bolalaringizni, oilangizni baxtli, sog' bo'linglar, ota onamizni baxtli, sog' bo'linglar. Nodir bo'lsa man o'zimni o'rnidan qo'yib ko'raman, oqshom qo'ydim, man вообще yomon bo'ldim. Shuning uchun sog' salomat bo'lasizlar, palovimizni iftorlik, saharlik tayyorlab bemalol kelaverasizlar.